Vahima chiroyli qomati tanhoyi yo janob Vahima chiroyli qomati tanhoyi yo Lili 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 qaddinga dilim yayrar dilim yayrar boshim ayor ko'killar dor bo'lsa Vah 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 keldim go'zal ko'changa Vah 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 yor bo'layin o'shanga Hilagar so'zlarida faqat ish va noz ajonam Hilagar so'zlarida faqat ish va noz Lili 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 qaddinga Dilim yayrar dilim yayrar boshim ayor ko'killar dor bo'lsa Vah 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 keldim go'zal ko'changa Vah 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 yor bo'layin o'shanga Erkalay seni erkalayin ey gul yor ajonam Erkalay seni erkalayin ey guli yor Lili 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 qaddinga Dilim yayrar dilim yayrar boshim ayor ko'killar dor bo'lsa Vah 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 keldim go'zal ko'changa Vah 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 yor bo'layin o'shanga Tolibjon aka, Nasibaxon opa, men tadbirkorlarni davrasida o'tiribman, shunga bir hazil gap. Er ishdan kelsa, ayoliga assalomu alaykum onajonisi, va alaykum assalom dadajonisi. Bugundan boshlab faqat salomlashish tekin, qolgan nima xizmatingizni qilsam, haqimni to'laysiz debdi. Tunmachi ham uzilib ketdi-ya, 1.5 ming debdilar. Tazmol qilib bering 2 ming debdilar. Yuvsangiz 3 ming, oshovqat bering 5 ming debdilar. Kech tushadimi? Qorong'i bo'ladimi? Uxlashimiz kerakmi? Er bir o'zi uxlagani qo'rqar ekan. Xotiniga aytibdi, yonimda yoting, men qo'rqaman bir o'zi uxlagani. 10 ming debdilar. Er sho'rlik cho'ntagini kovlab ko'rib, 7 ming ekan. Rozimisiz? Yo'q. Naqdiga gaplashamiz debdilar. 10 ming dedim, 10 ming. Nachora, er o'g'irilib uxlabdi. Yarim tunda bir narsa qitir-qitir qilarmish. Nima ekan deb bunda qarasa, ayol sumkalarini ochib bir narsalarni ko'layotganmish. Nima qilyapsiz xotinjon? Siz sizga qarz bergan 3 ming qidiryapman debdilar. Men hazillashib gapirdim, sababi bu yerda bu dasturxon atrofida ajoyib ayollarimiz o'tirishibdi. O'zbekiston tadbirkor ayollar uyushmasining raisasi mana Dildoraxon borlar. Keyin Namangandan tashrif buyurgan mehmonimiz bir necha yuzlab insonlarni ish joyi bilan ta'minlagan tadbirkor ayolimiz Madinaxon o'tiribdilar. Keyin ajoyib shoiramiz, ijodkorimiz Faridaxon Afruz o'tiribdilar. Mana Faridaxon faqat kitob emas, o'zlarini she'rlari yozilgan qo'shiq qilib ijro etilgan xonandalarimizdan birgalikda bir ijodiy chiroyli bir mahsulot bo'pti mana disklar chiqarilibdi.
Tabriklaymiz. Farid faqat shoir emas, u o'zini sohasida tadbirkor. O'zini sohasida. Kitob chiqazadi, mana shunaqa diskda chiqazadi. Bu ham tadbirkorlikka kiradi. To'ppa to'g'ri, boshlari omon bo'lsin. Keyin mana bu yonimizda o'tirgan Gavharxon Matchonova bo'ladilar. Bu kishi bastakor. Lekin men bu kishi haqida to'polonchi deb eshitdim. To'polonchi, to'g'ri. To'polonchi. Qarang. Nimaga to'polonchi deyshadi sizni? Endi va'da berib qochib ketadigan san'atkorlar bo'ladi ba'zida. Keyin yana shunaqa voqealar bo'lib qoladi. Falshga toqatim yo'qroq. Mana biron joyda agar qo'shiq ketayotgan bo'lsa, radiodami, televizordami eshitib qolsam, haligi xonandani noto'g'ri bir joyini ijro etganini, ayniqsa klassik qo'shiqlardami kuni bo'yi o'sha falsh quloqimda yuradi. Endi bu kasallikmi bilmasam. Shunaqa bo'lsa kerak, oson emas ekan. Kechasi yarim kecha bo'lsa ham haligini telefonini qidirib topamanda qo'ng'iroq qilib nima qilasiz aytib mashina qilib buzib qo'ydingiz oshularni deb endi kayfiyati buziladimi lekin haqiqatni gapiraman balki shuncha to'polonchi degan nomi ko'tardim. Gavharxon, salomat bo'ling. Biz san'atkorlar sizdan qochib yurar ekanda. Yo'q, endi aksincha. Men bir-biriga ishlayapmiz. Bu kishining orqasidan hamma qovlab yuradi. Chunki u yerda faqat nafaqat qo'shiq emas, qo'shiqchilik san'at haqida ham bu kishi juda katta ustoz. Qo'shiqchilik ijroni san'atini o'rgatadi. Shundoq go'zal Dilbar ayollarning ichida yana bir ajoyib ukamiz o'tiribdi. Qo'l jangi va kickboxing bo'yicha jahon chempioni mana Talatjon G'ulomov. Onalari u kishini mana o'tirishibdi. Kichkinada men bizni ko'tarib uramiz sizni deganlardan-da. Ikkita to'polonchi, ikkita to'polonchi, bittasi telefonda, bittasi ringga olib chiqib to'polon qiladi. Rahmat. 2011-yil iloyam yurtimiz tinch bo'lsin, hamma xonadonda to'y bo'lsin, xursandchilik bo'lsin. O'zbekiston bayrog'ini 2011-yil yanada yuqori ko'tarib, olimpiadalarga chiqib, birinchi o'rinni olish nasib qilsin. Yurtboshimizni aytganlar-ku, dunyoga vatanni sport tanitadi. Biz shunaqa bayroqlarni baland ko'tarib, O'zbekistonga kelganimizda mana shunaqa xursandchilikli joylarga kelib, biz yutganlarimizni ko'rsatib, sizlarga xursandchilik bo'lishi tilab qolaman. Yana shunaqa didor shirin ko'rsatuvda ko'rishni nasib qilsin bizga. Kelgan yilimiz quyon yilimi. Quyon kayfda kelib xotiniga to'polon qildi. Men xo'jayim ma uyda debdi quyon. Men xo'jayim xotinni asabi chatoq ekan, to'polonchi ekan. Bir urib stol tagiga kirgizib yuboribdi. Quyonni bolasi kelib, "Olajon, dadam stol tagida nima qilyaptilar?" "Dadang uyda xo'jayim, qayoqda yotsa yotaveradi" debdi quyonni xotini. Borib qara, dadang nafas olyaptimi yo'qmi? Shu quyonni bolasi dadasining tepasiga kelib, "Dadam nafas olyaptimi yo'qmi bilmadim u, lekin dadam oldida nafas olmayapti" debdi. Quyon emas, insonlar ham hammalari bir-birlarini qadrlariga yetishsin. Bir-birlarini xafa qilishmasin. Kelgan yangi yilda ham faqat xursandchiliklar, yaxshiliklar bo'lsin. Bizni tadbirkor, ishbilarmon, bizni og'irimizni qaysidir ma'noda yengil qiladigan opa-singillarimiz, ayollarimiz bizni baxtimizga sog' bo'lsin. Boshinglar omon bo'lsin. Dorapa, yangi yilda rejalar qanday? Har bir tadbirkor insonni, xoh ayol, xoh erkak bo'lsin, o'z rejalari bo'ladi. Umidlari, niyatlari bordir. Jumladan sizda qanday rejalar? Bilasizmi, Tolibjon, men bitta narsani aytmoqchi edim. Men yaqinagina xizmat safaridan qaytib keldim. Germaniyada butun dunyo tadbirkor ayollarining juda katta xalqaro forumi bo'ldi. O'sha yerda Misr ayollari shu 4-aprel kunini tadbirkor ayollar kuni deb nishonlashar ekan. O'shanda ularga sal ichimni havasim kelgan edi. Shuni qarangki, yurtimga qaytib kelsam butun yil, ya'ni 365 kun tadbirkorlar kuni deb e'lon qilindi. Bu katta bayram, albatta, juda biz uchun katta xursandchilik va katta imkoniyat. Men o'ylaymanki, bu bizga bir keng yo'l ochib beradi. Ayniqsa yoshlarimizga, o'zini endi qanaqada yangi reja, yangi bir niyat qilib ish boshlamoqchi bo'lganlarimiz, yoshlarimizga katta imkoniyat. Albatta, bu yangi yil. Yangi yilda yangi umidlar, yangi loyihalar, yangi rejalar. Hammasini shunga amalga oshirishni men tilab qolaman. Albatta, tadbirkor ayollarimga eng yaxshi tilaklarim, ishlari barordan kelsin, kasbkor hammasi rivojini bersin, omad ularga yor bo'lsin. Odatda ijodkorlar, she'riyat ahli, qalamkashlar yozgan kitoblari, asarlari yoki ular o'zlari chop ettirgan adabiyotlari bilan ko'rsatuvimizda ishtirok etadi va shu asarlar haqida suhbatlar bo'ladi. Mana yangi yil arafasida
Shoira Farida Afroz nimas? O'zining asari emas, Farida Afroz haqida bir asar chop etildi. Ana shu asar nazarimda kitob Farida Afroz hayotida katta juda katta ahamiyatga ega bo'lishi kerak. O'zlaridan eshitmoqchi edik. Farida avvalo ana shu siz haqingizda yozilgan adabiyot bilan sizni tabriklaymiz. Rahmat. Haqiqatan ham hayotimda juda ham ajoyib o'zgarish bo'ldi. Bu yerda bilasizmi, 40 dan ortiq mualliflarning fikri. Buni faqat meni bu yerga shunday deb yozib qo'yishdi-yu, lekin buni ichida adabiyot bor. Bugungi kunda qahramoni bor. Hamma suhbatlar, talqinlar, taqrizlar bor. O'tgan yili biz shoirlar uchun ham juda ham ajoyib yil bo'ldi, chunki prezidentimiz ma'naviyatga juda qattiq, adabiyotga qattiq e'tibor berdilar. O'shanda yerda aytdilarki, kitob o'qimayapti, kitob o'qi chiqarish qiyin deb o'tirmanglar. Zamon o'zgardi. Endi disklar chiqaringlar, saytlar ochinglar dedilar-da. Mana shu turtki bo'ldimi, shu diskimiz yaratdik. Unda endi o'zimiz she'r o'qib, orqasidan shu qo'shiq bo'lganlarini jamladik-da. Xullas, yangi yilga yangi sovg'a berishimga menga oson bo'ldi. Do'stlarimga hammaga sovg'a qilib chiqdim. Yetmagandan sevgingiz jafolarga aylandi, dunyo yomon muhabbat ey vafolarga aylandi, yetmagandan sevgingiz.